Ishonaman senga. Hozir akalar keldi, misbosh fabrikasidan misni tarbiyalaganmiz, mix nima bo'pti deyapti. Aka, tayyormisiz? Iftorni kimdan, aka? Xudo o'zi mendan. Ha, ketdi. O. Opa! Güzel yana, iftorlik. Qattiqroq. Lekin berildi. Bemalol kirgizavering, ha. Yo'q, normal lekin. Qattiq ursiz ketadi. Bitta ursiz. Ha, bo'g'ar. Mofdan kam joyimiz bormi deb Questdan akalarimiz keldi. Assalomu alaykum. Assalomu Tayyormisiz, aka? Tayyormisiz. Hayitga bir iftorlik, aka. alaykum.